Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan men Qahramon Usmonov. Sizlar bilan Didor YouTube kanali orqali ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Sizlarga aytmoqchi bo'lgan birinchi bugungi yangiliklarimiz 1000 rublimiz hozirgi kunda bizda 130 000 so'mga to'g'ri kelyapti. 100 dollarimiz esa 843 000 so'mga to'g'ri kelyapti. Sementimiz esa 500 marka sementimiz 820 so'mga to'g'ri kelyapti. Huasoy shiferimiz esa 32500 so'mga to'g'ri kelyapti. Yeypan shiferimiz esa 30 000 so'mga to'g'ri kelyapti. Bir kamaz shag'alimiz hozirgi kunda kelib tushishi 300 000 so'mga kelib tushyapti. Tosh olmoqchi bo'lganlar uchun 400 000 so'mga toshimiz kelib tushyapti. Turpoq olmoqchi bo'lgan do'stlarimiz esa turpoq olmoqchi bo'lsalaring 150 000 so'mga to'g'ri kelyapti. Shurqum narxi esa 200 000 so'mga zili to'g'ri kelyapti. Sariq shurqum esa kamasi 150 000 so'mga to'g'ri kelyapti do'stlar. Bu bugungi yangiliklarimiz, bugungi kunda bo'lib turgan narx navolarimiz edi. Yana bir yangilik o'zimizning Koreskiga tez kunda avtosalon tushyapti. 15 kun ichida ochiladi. Buning ochilish marosimini esa sizlarga taqdim etaman. 15 kundan so'ng avtosalondamiz. Va mashinalar narxi bilan tanishamiz. Avtosalonda qanchada chiqadi? Kimga qiziq? Biz buni sizlarga yetkazamiz. Agarda sizlarga qiziq bo'lsa, hozir qisqagina mashinalar farasi bilan bir qiziqib qo'yamiz. Narx-navolari necha bor? Yangi chiqqan Mers faralar, Malibu 2, Gentra Cobalt Spark faralari bilan bir ko'rib tanishamiz. Keyingi ko'rsatuvlarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar do'stlar. Videolarimiz agar sizlarga yoqayotgan bo'lsa, like bosishni, qo'ng'iroqcha tugmasini bosishni hech qachon unutmanglar. Boshqa do'stlarimizga ham taklif qilib, videolarimizni ko'paytirasizlar degan umiddamiz. Hamisha sog'-salomat bo'linglar. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha 15 kundan so'ng avtosalondamiz. Do'stlar, sizlarga ochilish marosimi taqdimotini taqdim etamiz. Xayr, salomat bo'linglar. Assalomu alaykum do'stlar. Mana sizlarning talablaringizga binoan o'sha sizlar so'ragan yangi faralarni sizlarga ko'rsatib berishga harakat qilyapman. Mana bu ko'rib turgan faralaring birinchidagi Malibu 2 ning orqa farasi. Tepadagi faramiz Cobalt avtomobilniki ekan. Mana Spark avtomobilining orqa farasi. Asta ko'rganlaring bu Lacetti-niki. Mana bu ko'rib turganlaring Gentra'ni o'sha Mers farasi. Bu yonidagi bunisi Nexia 3 ning orqa farasi. Bu ham o'sha yangi chiqqan faradan. Mana bu ko'rganlaring bu Malibu-niki. Buni Nexia 3 ning orqa farasi necha pul ekan? 160 dollar orqa farasi ekan. Bu Gentra'niki necha pul ekan? 125. 125 dollar Gentra'ni orqa farasi, o'sha Mers fara. 125. 125 dollar Sparklarda orqa farasi ekan. Bu Malibu orqa faralari necha pul? 180 dollar Malibu orqa farasi. Bu Cobalt-niki necha pul ekan? Orqa. 130 dollar Cobalt orqa farasi ekan. Mana tepada o'sha multimedia rollar. Mana shu birinchida turgan multimedia rol Mersniki necha pul ekan bu? 340 dollar ekan. Mana bu Gentra'ni oldi o'sha Lupal yangi farasi. Bular necha pul ekan? 280 dollar ekan oldi farasi bu Gentra'ni. O'sha qo'yganda yonish holatlari mana shunday bo'ladi. 100 dollar, 75 dollargacha deb aytaveraman. Har xil buni hozir hammasi. Bu magnitofonlarimizning narxlari har xil. 160 dollar.
bu yerda o'sha sizlar so'ragan narsalarni topsa bo'ladi hammasini. Mana bu Chevrolet emblemalar 40 ming so'mdan. Yaparken biz, yaparken biz de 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 yaparken biz